kardiolog yoki terapevt tomonidan buyurilgan qanday preparatlar sizga zarar yetkazishi mumkinligi haqida suhbatlashamiz bu ma'lumotlarni ko'pchilik bilmasligi mumkin shuning uchun e'tibor qaratishingizni so'rayman blokatorlar ya'ni bisoprolol karvid va shu kabi preparatlar qon bosimini tushirishdan tashqari puls sonini ham tushirishi mumkin shuning uchun blokatorlarga qarshi ko'rsatma bu bradikardiya ya'ni yurakni oltmishta va undan kam urishi e'tibor qaratishingizni so'rayman sog'lom odamda uyqu vaqtida puls ellik va undan kam bo'lishi ham mumkin bu bradikardiya hisoblanmaydi chunki uyqu vaqtida pulsdan tashqari nafas olish soni ham arterial qon bosimi ham pasayishni boshlaydi shuning uchun pulsni odatiy uyg'oq va tinch holatda o'lchash zarur albatta beta blokatorlar natijasida puls yanaham pastga tushishi mumkin

deb aytishadi lekin ko'pchilik e'tibor bermaydigan holat bu ovqatdan keyin aspirin ichish bu bilan siz aspirinni oshqozonga bo'lgan nojo'ya ta'sirini kamaytirgan bo'lasiz shuning uchun dori ishlab chiqaruvchilar aspirinni bir qavat ustida qobiq bilan ishlab chiqarishni boshlashdi bu esa oshqozonda aspirin parchalanmasligi va ichakda so'rilishi uchun yordam beradi shuning uchun aspirin preparatlarini chaynash yoki bo'lib iste'mol qilish yoki so'rish mumkin emas bu oshqozon kasalliklari yazva yoki gastritni yana ham kuchaytirishiga olib keladi bu degani kasalligingizga yana qo'shimcha kasallik qo'shiladi degani sog'lig'ingizga zarar yetkazishi mumkin bo'lgan yana bir juda ham keng tarqalgan preparat bu paratsetamol u juda ham keng tarqalgan va jigarga zarar yetkazuvchi preparat hisoblanadi terapevtik doza organizmga hech qanday zarar yetkazmaydi ko'pchilik paratsestamolni ayrim bir sabablarga ko'ra temperatura chiqqanda isitmani tushirish maqsadida erkin iste'mol qilishni boshlashadi lekin aytib o'tishim kerak paratsestamol ishlash davri juda ham kam ya'ni ikki yoki uch soat davrida ta'sir qilib turadi va ta'sir mexanizmi tugagandan keyin yana parasestamol ichishni boshlashadi xuddi shunday odamlar ikki uch soat oralig'ida parasestamol ichishadi to organizm infeksiya bilan kurashib temperatura butunlay tushguncha parastamol ichishni boshlashadi preparatni qo'llanmasida yozilgan dozadan iste'mol qilishni oshirib yubormang yana bir ma'lumotni aytib o'tmoqchiman gepatiti bor bemorlar bu preparatni iste'mol qilishi mumkin emas ya'ni qarshi ko'rsatma hisoblanadi jigar bilan bog'liq bo'lgan muammolarni bir nechta usulda aniqlashtirib olsak bo'ladi birinchisi bu venadan qon olib alt ast va bilirubin tahlili orqali jigarni birinchi ahvolini aniqlashtirib olsak bo'ladi keyingi tekshiruv esa jigarni uzi qilib jigarni strukturasi o'zgarishlarini aniqlashtirib olsak bo'ladi ya'ni jigar kattalashgani yoki ki kichraygani yoki ki jigarni yog' bosgani haqida uzi orqali ma'lumot olsak bo'ladi yuqoridagi analiz va tekshiruvlardan kelib chiqib keyingi diagnostika ya'ni qonda gepatit viruslari bor yoki yo'qligini aniqlashtirish paratsetamol haqida qisqacha xulosa qiladigan bo'lsak zarur bo'lsa sutkasiga bitta ikkita tabletka ichsa bo'ladi dozani ko'paytirish mumkin emas gepatiti bor bemorlar paratsetamol qat'iyan man etiladi chunki u gipototoksik modda hisoblanadi kardiologiyaga qaytadigan bo'lsak oyoqlarda shishlar bo'ladigan bo'lsa yoki o'pkada suv yig'iladigan bo'lsa vrachlar siydiruvchi dori vositalarini tavsiya qilishadi bular asosan ikkita preparatlar furosimit yoki torosimit torasimitni boshqacha nomi tarsid ushbu preparatlarni asosiy vazifasi bu organizmdan ortiqcha bo'lgan suyuqlikni olib chiqib ketish bundan tashqari organizm uchun kerak bo'ladigan kaliy va bundan tashqari boshqa minerallarni ham furosimit yoki torasimit o'zi bilan birga olib chiqib ketadi bu vaziyatni kompensatsiya qilish maqsadida vrachlar asparkam yoki kaliy saqlovchi diuretiklar spiralakton yoki veroshpiron buyurishadi ko'rib turganingizdek terapevt yoki kardiolog buyuradigan preparatlarni nojo'ya ta'sirlari juda ham keng shuning uchun uy üç sharoitida o'z uz o'zini davolash qat'iyan man etiladi blokatorlar haqida gaplashganimizda uy sharoitida pulsni to'g'ri o'lchash haqida tushuntirib beraman degandim bu albatta bilmaydiganlar uchun birinchisi bu elektron qon bosimini o'lchovchi apparat qon bosimi ko'rsatkichlari yonida pulsni ko'rsangiz ham bo'ladi ikkinchisi virus davrida ko'pchilik qonda kislorod miqdorini bilib turish maqsadida pulsokimetrlar olishgan bunda ham pulsni ko'rsangiz bo'ladi uchinchisi hech qanday mablag' talab qilmaydigan bu barmoqlarni bilak arteriyasi ustiga qo'yib pulsni aniqlashtirish agar video sizga foydali bo'lgan bo'lsa yoki shunchaki yoqqan bo'lsa layk like qo'yishni unutmang qiziqtirgan savollar bo'ladigan bo'lsa izohlarda yozib qoldiring albatta javob olasiz sog' bo'ling